Hozir pozitsiyani yaxshilashga Kimurami? Otanbek va Kimuraga olmoqda va jang o'z poyoniga yetyapti do'stlar. Ajoyib g'alaba. Otanbek Boynazarov muddatidan oldin Kimura bilan jangni o'z yakuniga yetkazyapti. Do'stlar, albatta ushbu ajoyib g'alaba bilan tabriklaymiz barchani. Eng qizig'i, raqib taslim bo'lish belgisini bermagan ekan va norozi bo'ldi referidan hozir jangni to'xtatgani uchun. Referi esa menimcha qulog'iga "Men seni sog'lig'ingni o'yladim" deb qo'ygan bo'lsa ajab emas. Do'stlar, mana takroriy lavha kuzatamiz. Qani? Mana Kimuraga o'tib ketayotgan bir palla. Kimura mana baqirgan ekan. Baqirgan, lekin mana norozilik bildirgan, hozir ko'rasiz. Taslim bo'lmagani uchun, aynan taslim bo'lish belgisini bermagani uchun norozi ekanligini aytgan, lekin o'zi baqirish ham mumkin emas o'zi aslida.